Salom aziz do'stlar, siz bilan Nasponjor Ibragimov va siz ushbu video orqali har bir punktning qiymatini hisoblashni bilib olasiz va bu sizga daromad hamda zararni to'g'ri hisob-kitob qilishda yordam beradi. Punkt bu valyuta kursining minimal o'zgarishi. Punktning qiymati esa amalga oshirilgan savdo ko'lamidan kelib chiqib hosil bo'ladi. Faraz qiling, siz 1000 AQSh dollarini 10800 so'mdan sotib oldingiz. Buning uchun 10 million 800 000 so'm to'ladingiz. Narx atigi 1 punktga ko'tarildi. Bizning misolda 1 so'm bu 1 punkt. So'ng 1000 dollarni qaytib sotib yubordingiz. Qancha daromad olasiz? To'g'ri, har bir dollar 1 so'mdan daromad keltirdi. Jami 1000 so'm daromad. Agar xuddi shu savdo operatsiyasini 10000 AQSh dollarida amalga oshirganingizda qancha daromad olardingiz? Albatta, bu holda sizning daromadingiz 10000 so'm bo'lar edi. Har bir dollarda 1 so'mdan daromad. Ikkala holatda ham narxdagi farq atiga 1 so'm, ya'ni 1 punkt, lekin daromaddagi farq sezilarli. Bunga sabab savdo ko'lami. Jahon valyuta bozorida ham xuddi shunday. Daromadingiz siz ochgan bitimning ko'lamidan kelib chiqib hosil bo'ladi. Jahon valyuta bozorida punktning qiymatini hisoblash uchun valyuta juftligida AQSh dollarining egallangan o'rniga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Agar AQSh dollari 2-chi o'rinda, ya'ni baholuvchi valyuta sifatida kelayotgan bo'lsa, ushbu juftlik teskari juftlik hisoblanadi va undagi hisob-kitoblar quyidagicha amalga oshiriladi. 1 lotning har bir punkti 10 AQSh dollariga teng, 0-10 lotning har bir punkti 1 dollarga teng, 0-0-1 lotning har bir punkti 10 sentga teng. Barcha teskari valyuta juftliklarida punktning qiymati yuqorida aytilganidek bir xil bo'ladi. Lotning ko'lami o'zgarganida punktning qiymati ham o'zgarishini unutmang. Yuqorida sanab o'tilgan punktning qiymatlari qayerdan kelib chiqyapti? Keling ko'rib chiqamiz. Demak, teskari valyuta juftligida birinchi o'rinda turgan valyuta tovar hisoblanadi. Ikkinchi valyuta esa baholuvchi valyuta o'rnida qatnashadi va teskari valyuta juftligida bu AQSh dollari. Hisobimizda AQSh dollari bo'lgan tufayli biz daromad yoki zararni ham AQSh dollarda hisoblaymiz. Demak, Euro USD valyuta juftligining kotirovkasi 1.12.00 va siz 1 lot sotib olsangiz, ushbu lot uchun siz 112 000 AQSh dollar to'laysiz. Narx 1.12.00 dan 1.12.01 ga o'zgardi, ya'ni 1 punktga o'sdi. Endi sotib olingan 1 lot evroni sotsangiz, sizga yangi narx bo'yicha 112 000 10 AQSh dollari to'lashadi. Qo'shilib qolgan 10 dollar sizning daromadingiz sifatida hisobingizga qo'shiladi. Aynan shu tufaylik teskari valyuta juftliklarida 1 lotning har bir punkti 10 dollarga teng, 0-10 lotning har bir punkti 1 dollarga teng va 0-0-1 lotning har bir punkti 10 sentga teng. Teskari valyuta juftliklarining barchasida yuqorida ko'rsatilgandek hisob-kitob qilinadi va punktlarning qiymati o'zgarmaydi. Punktning qiymati qanday hisob-kitob asosida kelib chiqayotganini endi tushundingizmi? Endi to'g'ri valyuta juftliklarida punktning qiymatini hisoblaymiz. Demak, USD JPY 1700. Bu degani biz AQSh dollarini Yapon yenasi evaziga sotib olamiz degani. Ushbu valyuta juftligida 1 lot AQSh dollarini sotib olish uchun biz 10 million 700 000 Yapon yenasi to'laymiz. Narx biz tarafga minimal o'zgarish qildi, ya'ni 1 punkt o'sdi. 1701. Endi biz sotib olingan 1 lotni, ya'ni 100 000 AQSh dollarini sotamiz. 1 lot uchun yangi narx bo'yicha bizga 10 million 701 000 Yapon yenasi to'lashadi. Demak, bu holatda bizning daromadimiz 1000 Yapon yenasi. Lekin bizning savdo hisob raqami AQSh dollari uchun mo'ljallangan. Buning uchun hisobimizga daromad AQSh dollari ko'rinishida tushishi kerak. 1000 Yapon yenasi bizga daromad bo'lib qo'shilish uchun uni hozirgi bozor kotirovkasi bo'yicha dollarga konvertatsiya qilamiz. Demak, daromad AQSh dollariga konvertatsiya qilingandan so'ng daromadimiz 9 dollar 34 sent bo'lib chiqdi. Sezib ulgurganingizdek, teskari va to'g'ri kotirovkalarda daromad bir-biridan farqli hisob-kitob qilinadi va ikkala misolda ham savdo ko'lami bir xil, ya'ni 1 lot bo'lganiga qaramay, daromadning miqdori ham o'zgardi. Keling, endi kross kurslardagi hisob-kitobni misolda ko'rib chiqamiz. Valyuta juftligi videosidan bilasizki, tarkibida AQSh dollar bo'lmagan valyuta juftliklari cross juftlik deb nomlanadi. Euro NZD kotirovkasi 1.6600 va biz 1 lot evroni Yangi Zelandiya dollari evaziga sotib olyapmiz. Demak, 100 000 evro uchun ayni damdagi kotirovka bo'yicha 166 000 Yangi Zelandiya dollari to'laymiz. Narx 1 punktga o'zgardi, ya'ni 1.6600 dan 1.6601 ga ko'tarildi va biz avval sotib olingan 1 lot evroni sotamiz.
Yangi kotirovka bo'yicha hisoblanganida bizga 1 lot yevro uchun 166.010 Yangi Zelandiya dollari to'lashadi va bizning daromad 10 Yangi Zelandiya dollarini tashkil etadi. Bu holatda ham biz daromadni hisobimizga qo'shilishi uchun Yangi Zelandiya dollarini avval AQSh dollariga konvertatsiya qilishimiz kerak. Shuning uchun 10 Yangi Zelandiya dollari hozirgi kurs bo'yicha konvertatsiya qilinadi. Natijada bizning daromad 14 dollar 70 sent bo'lib chiqdi. Yuqorida ko'rsatilgan barcha matematik hisob-kitoblar aslida broker tomonidan avtomatik ravishda amalga oshiriladi. Traderga bu hisob-kitoblarni amalga oshirishning hojati yo'q. Ko'rib turganingizdek, turli valyuta juftliklarida lot bir xil bo'lsa ham, daromad sezilarli farq qiladi. Albatta, shu farqlarni ham hisobga olgan holda risk management va money managementni yuritish maqsadga muvofiq.